Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Man baliqlarni ko'ryapsizlar. Sizlar uchun океанский, toza норвежский baliqlardan olib kelib qo'yganmiz. Лосось balig'imizni копчёный lari kelgan, холодный копчёный si. Kim qancha miqdorda xohlasa, оптом narxlarda холка, restoran, to'yxona bo'lmasa kattaroq uylarda to'y yig'in qilayotgan bo'lsanglar, bemalol Beshakanga murojaat qilsanglar, shunaqa sifatli, yaxshi, mazalari ham, o'zi ham yaxshi chiqadigan лосось balig'imizni, eskalor oq balig'imiz, масляный deyiladi bizada. Hop, keyingisi тунец копчёный si, холодный тихоокеанский. Undan keyingisi ko'ryapsizlar, katta katta so'm balig'imizni спинка si. Undan tashqari shaxmat balig'imizni, keyin hozirgi kunda hamma sevib iste'mol qilayotgan, ko'ryapsizlar kattaligini, скумбрия balig'imizni холодный копчёный si. Undan tashqari горбуша ham bor, форель ham bor, форель копчёный si bu, холодный si. Shunaqa tovarlar оптовый narxlarda kimga kerak bo'lsa, bemalol Beshakan, Eka bozori, 36-do'kon, pastda nomerlar ham bor, bemalol murojaat qilasizlar. Доставка xizmatlarimiz bor. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xayr.